Assalomu alaykum sayohatnoma ko'rsatuvining aziz muxlislari. Ko'rsatuvimizning bugungi soni yana efirda. Bugungi manzilimiz esa Qo'qon poytaxtimizning tarixiy obidalaridan biri hisoblangan Baroxxon madrasasi haqida. Ushbu madrasa Ulug'bekning nevarasi tomonidan, ya'ni Baroxxon tomonidan 16 asrda barpo etilgan bo'lib, bugun ular haqidagi ma'lumotlarga to'liq to'xtalamiz. Hammamizga ma'lumki, Toshkent shahrida ko'plab madrasalar bo'lgan. O'z vaqtida Toshkent shahri ham mana shu Movarounnahr o'lkasini ilm markazlaridan biri bo'lgan. Buxoro, Samarqand, Termiz, Kesh va Nasaf shaharlari kabi Toshkentda ham ko'plab ulamolar yetishib chiqqan, mashhur insonlar ta'lim olishgan va bu yerda ko'plab madrasalar faoliyat yuritganligi hammamizga ma'lum. Mana shunday madrasalardan biri Toshkent shahrining Xastimom dahasida joylashgan Baroxxon madrasasi bo'lib, bu qariyb 5 asrdan buyon hozirgacha mana Toshkentda saqlanib qolgan eng yirik madrasalardan biri hisoblanadi. 1533 yili Navroz Ahmadxon o'sha davrda Baroxxon nomi bilan qolgan Toshkent xoni bo'ldi. U yoshligida Zayniddin Vosifiydan she'riyat va musiqadan ta'lim olgan. Chavandozlikda usta, jismoniy mashqlarga o'ch, asosiy umri harbiy yurishlarda o'tishiga qaramay, xalqqa muruvvatli, yumshoq va muloyim fe'lli kishi edi. Shu bois uni Baroxxon deb ham atashgan. Navroz Ahmadxon 1554 yili Shayboniylar davlatining oliy hukmdori Movarounnahr xoni bo'ldi. O'shanda endigina faoliyatini boshlagan madrasa Baroxxon nomi ila ataldi va boshidan har xil kechmishlarni o'tkazishiga qaramay, bizning kunlarga ham shu nom ila yetib keldi. Baroxxon madrasasi Toshkent shahridagi yirik madrasalardan biri sifatida asrlar davomida o'sha xalqimizga ziyo ma'rifat tarqatib kelgan muhtasham maskanlardan biri hisoblanadi. Ma'lumotlarga tarixiy o'sha manbalarga ko'ra madrasa Baroxxon madrasasi, ba'zi manbalarda Navruz Ahmadxon madrasasi ham deb atalganligini kuzatish mumkin. Bu madrasani o'sha Navruz Ahmadxon deyilishining sababi, ya'ni ba'zi manbalarda o'sha Baroxxonning ismlari o'zi Navruz Ahmadxon bo'lganlar. Ular o'sha 1533 yildan boshlab Toshkent hokimi sifatida faoliyat olib borgan bo'lsalar, keyinchalik turli manbalarda turli xil ko'rsatiladi. O'sha 16 asr 50-chi yillarini boshida, demak, Movarounnahrda hukmdor sifatida, o'sha Shayboniylar hukmdor sifatida davlatni boshqaradi. Endi men Toshkent hokimi bo'lib turgan paytlarda mana shu madrasani bunyod etganlar, shuning uchun ham u kishining nomiga Baroxxon madrasasi, Navruz Ahmadxon madrasasi degan nom bilan saqlanib qolgan. Bugungi kunda ham o'sha Toshkent shahridagi eng qadimiy saqlanib qolgan madrasalardan biri. Shuningdek, o'sha sayyohlar, xorijdan keladigan, yurtimizni turli hududlaridan keladigan sayyohlar uchun demak, tomosha qiladigan, o'sha turizmni rivojlantiradigan muhim bir tarixiy obida sifatida ham ahamiyatga egadir. Qadimshunoslar Baroxxon madrasasini asosan 3 bosqichda qurilganini aniqlashgan. Binoning birinchi bo'lagi bosh peshtoqning chap tarafidagi noma'lum maqbaradir. Uslubi Samarqandcha. 14-chi asr 2-chi yarmida tiklangan. Ikkinchi bo'lagi 1531-1532 yillarda qurib bitkazilgan. Gumbazi Baroxxon yoki Ko'k gumbaz deb atalgan. Suyunchixo'janing to'ng'ich o'g'li Muhammad otasi uchun soldirgan maqbara. Buxoro me'morligi uslubida qurilgan. Ikki maqbara orasi 17-chi asr o'rtalarigacha mozor bo'lgan. So'ngra qandaydir sabablarga ko'ra mozor buzilib, timli ayvon bilan ikki maqbara ulangan. Timlar bir qavatlik bo'lib, an'anaviy gumbazlar bilan yopilgan. Baroxxon madrasasi haqida gapirganda albatta biz uni o'tmishi, o'sha 4 asr davomidagi faoliyati bilan birgalikda sovetlar davrida, mustabid tuzum davridagi faoliyatini ham eslab o'tishimiz joiz hisoblanadi. Zero mana shu sovetlar davrida din qatag'on qilib bizni allomalarimiz, ulamolarimiz, olimlarimiz, mutafakkirlarimiz qatag'on qilgandan keyingi davr,
İkinci Jahon Urushi yakunlanishi arafasida O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari dini boshqarmasi ta'sis etilishi ham aynan mana shu xastimom dahasi bilan bog'liq. Ya'ni o'sha paytdagi bizning ulamolarimiz Eshon Boboxon ibn Abdulmajid xon, Ziyoddin xon ibn Eshon Boboxon kabi ulamolarimiz va boshqa bir qancha ulamolar yig'ilishib O'zbekiston dagi mana shu dini idoraning tashkil etilishi, O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari dini boshqarmasi ta'sis etilishi mana shu xastimom dahasida bo'lganligini sabablardan biri bu yer bir qancha mana shunday tarixiy obdalar jipslashgan, markazlashgan joyligi, ya'ni Toshkentdagi ulug'vor bir ruhiy markazlardan biri bo'lganligini bir sababidan desak bo'ladi. Zero mana bu hududda Baroxon madrasasi bilan birgalikda Mo'y Muborak madrasasi, ya'ni yaqin-yaqingacha o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak tuklari saqlangan joylar Mo'y Muborak deyiladi va hozirgi kunda bu Mo'y Muborak madrasasida Qur'onning eng qadimgi nusxasi Kufi xatida yozilgan Mushafu Usmon saqlanadi. Va shu bilan birgalikda mana bu hududda qadimgi tarixiy obidalardan bo'lgan Toshkentdagi Qaffol Shoshiy maqbarasi ham joylashganligi bilan alohida ajralib turadi. Baroxon madrasasi boshqa madrasalarga o'xshab bir vaqtning o'zida qurilmagan. Sababi 1502-1770 yillar davomida bosqichma-bosqich tarzda qurilgan, so'ng yaxlit bir shaklni tashkil etgan. Bezaklariga bir e'tibor qaratadigan bo'lsak, madrasa o'sha purvoqorligini boshqa haligi shahardagi bir o'ziga xos bir mayoq vazifasini o'taganligi uchun ham peshtoqlari baland qilib haligi qurilgan. O'zi bir qavatli bo'lsa ham peshtoqi nihoyatda baland qilib qurilgan. Bu yerda keyin masjid ham faoliyat ko'rsatgan, qarang, atrof shunchalik yaqin bo'lsa ham boshqa masjidlar, lekin ichida masjid ham faoliyat ko'rsatgan. Uning o'sha muazzinlari, imomlari ham manbalarda saqlanib qolgan, o'sha arxiv hujjatlari O'zbekiston markaziy O'zbekiston milliy arxivida. Mana shu Baroxon madrasasiga oid bo'lgan ma'lumotlar shu duch kelingan. O'sha ma'lumotlarda buni vaqflari, madrasani keyin haligi mudarrislar haqida, faoliyatlari, o'sha sartaroshlar, farroshlar faoliyat ko'rsatgan, talabalar o'qiganlar haqida ma'lumotlar saqlanib qolgan. Shu jihatlardan aytish mumkinki, madrasa o'ziga xos bir shaharning ko'rki vazifasini bajarib kelgan, shuning bilan birga ziyo maskani sifatida ham. Madrasa sharqona usulda qurilgan bo'lib, Baroxon bu yerni qurdirish uchun maxsus Buxoro va Samarqanddan ustalar olib kelganligi haqida ma'lumotlar bor. Uning peshtoq qismiga e'tibor beradigan bo'lsak, sirkor g'ishchalar terilgan va u hindasi va grek naqshlar bilan hoshiyalangan. Shu manbalarga ko'ra, Toshkentda 19-chi asr oxirlarida 20 ta madrasa borligi, mana Sebzor dahasidagi eng yirik madrasalardan biri ekanligi o'sha ma'lumotlardan ma'lum. Baroxon madrasasi ham. Shuningdek, bu madrasani o'sha qurilish uslubi ham bir o'ziga xos tarzda qurilgan. Shaharda, misol mana bugungi kungacha saqlanib qolgan madrasalar nihoyatda kam. Ayniqsa o'sha eng tarixiylardan biri bu yuqorida aytib o'tdim. Endi yana bir muhim jihati
o'sha Qanot shoh davrigacha madrasadagi holat qurilgandan keyin misol qarovsiz qolib ba'zi bezaklari buzib yuborilgani bu jarayon Qanot shoh davrida tiklandi. Endi madrasa faoliyati Sovet davrida to'xtatilgan bilamiz. Ko'plab madrasalar. Bundan tashqari ba'zi madrasalarda haliga nimaga ta'mir talab holatga kelib qoldi degan bahonalar bilan buzib yuborilgan. Uning g'ishlari boshqa madrasalarni ta'mirlashga yo maqbarani ta'mirlashga deb degan bahonalar bilan o'sha madrasalar butunlay buzib yuborilgan misol. Sebzor dahasida o'sha eng yirik madrasa misol Toshkent shahar 4 ta dahaga bo'lingan bo'lsa, bitta Sebzor dahasi bo'lgan, shuni Beklarbegi madrasasi eng kattasi bo'lgan. Shu ikkinchi katta madrasa bu demak Baroxon madrasasi bo'lgan. Bu ham misol uchun madrasani o'sha bekorga buni xalq ichida bu darajada mashhurligi, tarixiy ahamiyati bugungacha saqlanib qolganligi bejiz emas. Endi bu Maroxonga ham e'tiborligi buzish harakatlari bo'lgan Sovet davrida. Buni misol ba'zi ishlardan ko'rish mumkin-da. Deylik, buning ba'zi bezaklari, o'sha peshtoqlardagi bo'laklar, ba'zi bo'laklar mana Yunusxon maqbarasiga oborib, o'sha yerda ta'mirlashga ishlatilganligi keltirilganda ba'zi ma'lumotlarda. Misol Bulatova degan bir tarixchi o'rgangan buni 50-yinchi yillar. Aynan Baroxon madrasasini qadimiy o'sha binosiga keladigan bo'lsak, bu bino keyinchalik ta'mirlandi. O'sha paytda Toshkentdagi umuman O'zbekistondagi eng mashhur ustalardan bo'lgan usta Shirin tarafidan ta'mirlanib, ularni peshtoqlari o'sha qadimiy o'sha yozuv bitiklarini tiklashga harakat qilinadi va ta'mirdan keyin to 2007 yil mana shu Hastimom dahasida juda katta bunyodkorlik ishlari amalga oshirilib yangi bino qurilganga qadar mana shu Baroxon madrasasida O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasi keyinchalik 91 yil ya'ni mustaqillik yillarida 91 yildan boshlab O'zbekiston musulmonlari idorasini qarorgohi bo'lib kelgan. Ya'ni bu bino sifatida albatta yana musulmonlarga diniy idoraga xizmat qildi deyishimiz mumkin. Madrasa 1868 yili 34 hujra, bir masjid va bir darsxonadan iborat ekanligi haqida ma'lumotlar bor. Muhammad Solih Xo'janing ma'lumotlariga qaraganda, 1886 yilda qattiq zilzila tufayli madrasaning ko'p joylari talafot ko'radi va shu jumladan uning 22 metrli gumbazi qulab tushadi va o'sha paytdan boshlab bu yer qarovsiz tarzda qolib ketadi. Endi madrasani o'sha qurilgandan keyingi jarayonlar, yana O'rta Osiyoda davlatchilik bilan Sayboniylar davlati 16 asr oxirida yakuniga yetib, 17 asrda Ashtarxoniylar hukmronlik qiladi. O'sha paytda ham madrasa binosi, albatta vaqflari, uni qurdirgan odam vaqflari o'zgarib ketganmi yo boshqa bir sabablar tufaylimi qarovsiz qoldirilgan. Ayniqsa o'sha 18 asr oxirlarida o'sha madrasa haqidagi bir manbada keltirilishicha madrasa juda ham bir qarovsiz, azgina o'sha ta'mir talab holatga kelib qolganlarini keltirib o'tganlar. Bundan ko'rinadiki,
Osha shunaqangi holatlardan shu mualliflar achinib yozganda buni osha manbada yozilishicha bundan ko'rinadiki, demak, shunday tarixiy obidaga bo'lgan e'tibor boshqa madrasalar ham qurilganligi evazigami shunaqa e'tibor kamaygan. Qo'qon xonligi hukmronligi davrida Baroxxon madrasasi mullavachchalar va mudarrislarning goho shaxmat o'ynab turadigan manziliga aylanib qolganligi sababli unchalik ham ishonchli va nufuzli oliy o'quv dargohi deb hisoblanmagan. 1904-1905 yillarda Baroxxon gumbazi Hoji Abul Qosim rahbarligida toshkentlik usta quruvchilar tomonidan ta'mirlangan. Yana bitta jihati zilzilalar bo'lgan. Masalan, eng katta zilzila 1868 o'sha endi ma'lumotlarga ko'ra 8 ball bo'lganligi aytiladi. Mana shuning natijasida madrasa albatta ancha bir ta'mir holatga kelib qolgan. Ayniqsa mana bu peshtoqi ko'k gumbazi buzilib qolganligi yoziladi. Endi bitta yana bir muhim jihatni aytishimiz kerak, qurilish bilan bog'liq tarix haqida gapirganda aslida bu madrasani qurilishidan oldin bu joyda maqbara qurilgan. Endi bu ham shu tarixiy manbalarga asoslanib aytish mumkin. Maqbara Suyunch Xo'ja uchun mo'ljallangan deyiladi. Keyin yana bitta maqbara bor va mana shu maqbaralar nega qurilganligiga o'sha tarixchilar munosabat bildirishadiki, bu maqbaralarning qurilishining sababi mana bu joyda Xasti imom deyiladi. Misol Hazrati imom degan to'liq nomi. Hazreti İmam kim deseler? Qaffol Shoshiy Hazretleri. Şu Qaffol Shoshiy Hazretlerinin makbaraları indi oldinroqdan bo'lgan. Neticede mana şu makbaraga yondaş bir joyda, şu majmuaning yonida o'sha qonum topish maqsadida mana shunday makbaralar qurilgan. Keyinchalik ularning o'sha avlodlari Baroxxon şu Toshkent hokim bo'lib turgan paytlarda mana shu joyda haligi bir savob umidida ta'lim olib ilm maskani bo'lsin degan bir maqsadda mana shu yerda madrasa bunyod etgan deyiladi. Shu jihatdan bu madrasa mana shu go'shada vujudga kelib qolgan. Endi bu madrasa qurilgandan keyin yana juda ko'plab binolar bu yerda bunyod etilgan. Keyinchalik ham masalan Tilla shayx masjidi, Muy Muborak madrasasi mana yonida turibdi. Va boshqa masjidlar. Va Qaffol Shoshiy maqbarasi ham shu yerda joylashgan. Bu juda katta o'ziga xos bir majmuani ham tashkil etdi. Suyunch Xo'jaxon maqbarasida tashqi gumbaz, uning gardishidagi qadimgi naqshning birlamchi rasmlari, gardish yuqori qismidagi Qur'oniy kitob bitik belbog'ichi eski fotosuratlar asosida mashaqqatli va ishchil mehnat bilan qayta tiklandi. Bosh fasad ravoqlari tokchalari naqshinkor koshinlar bilan qoplandi. Uning qanotlarida esa ravoqsimon tokchalar tepasida to'g'ri burchaklik kitoba bitiklari tushirilgan pannolar o'rnatildi. Madrasaning bosh fasadi shu taxlit yangi qiyofaga ega bo'ldi. Peshtoq yonbosh ravoqlari, serbuyoq naqshlari, pannolar bilan zinatlandi. Peshtoqning tepa qismida Qur'oni Karim oyatlari bitilgan to'g'ri burchaklik panno joy olgan. Peshtoq ravog'ini ham yangi ishda sayqallangan pishiq qishdan qolib qori usuli foydalanilgan. Bosh peshtoqning chap tarafida joylashgan kichik maqbara tashqi gumbazi ham qayta tiklangan. Simetriya muvozilikni yuzaga keltirish uchun bosh peshtoqning o'ng tarafida aynan shunday boshqa bir gumbaz ham bunyod etildi. Endi Toshkent hokimi Qanoat shoh davrida 1859 yili deyiladi. Umuganda mana shu 19 asrning o'rtalarida Baroxxon madrasasi qaytadan o'sha hokim tomonidan qattiq katta bir ta'mirlashlar olib boriladi. Mana shu holatga kelishligi ham mana shu Qanoat shoh davrida qilingan ishning samarasi deyildi. Mana hozirgi holati. Endi bu holatni keyinchalik mana 1904-5 yillarda Usta Abul Qosim tomonidan demak qaytadan rekonstruksiya qilinganligini, ta'mirlashlar olib borganligini undan keyingi yillarda o'sha mana bu 50-yinchi yillardagi ta'mirlashda mashhur usta o'sha usta Shirin Murodov tomonidan amalga oshirilgan ishlar bor. Lekin o'sha Qanoat shoh davrida mana shu holatda tiklanganligi manbalarda yoziladi.
Endi madrasani o'sha ta'lim jarayonlari 19-asr ma'lumotlariga tayanib aytish mumkin. Madrasada 4 ta mudarris faoliyat olib borgan. Shahardagi 19-asrda 20 ta yirik madrasalardan biri bo'lgan. Agar 10 ta madrasa sanalganda ham eng yiriklar sifatida mana shu Baraxon madrasasi sanab o'tilgan. Bir qavat bo'lishiga qaramasdan. Keyin yana bir jihati bu madrasani o'sha Qanoat shoh ta'mirlatganda madrasaga vaqflar ajratgan. O'sha vaqflar ajratib, shaharni turli joylardan o'sha yerlardan vaqf ajratib, mana shuning daromadini o'sha madrasani ta'miriga va talabalarni, mudarrislarni, mutavallilarni o'sha haq ishaqiga ishlatilgan. Keyin yana bir muhim bir ma'lumot o'sha Toshkent shahrini o'rgangan Xaroshkin Mayevlarning 19-asr 2-yarmidagi ishlarida saqlanib qolgan madrasada o'sha 34 ta demak hujra, ya'ni darsxonalar o'sha talabalar yashab o'qiydigan darsxonalar mavjud bo'lganligi. Endi asosiy darsxonasi bo'lgan, hamma madrasani o'sha Shayboniylar davriga oid bo'lgan Temuriylar davriga o'tib, madrasalarda ham shu narsani ko'rish mumkin. Umuman sharqona uslub, o'sha kirganda o'ng tomonda darsxona katta, chap tomonda masjid, demak, faoliyat. Qolganlari talabalar uchun o'sha xonalar, hujralar bo'lgan. Baraxon madrasasida o'sha paytda 19-asr 2-yarmida 100 ta talaba ta'lim olganligi keltirilgan. O'sha undan tashqari maktabi ham bo'lgan ekan. Ya'ni bu maktab Mo'g'anda o'zi shahar joylarida, men o'sha paytda qishloq joylarda, maktablar, xonadonlarda bo'lgan ba'zi ilmli odamlar shu ochgan va shu bilan birga masjidlarni yonida asosiy maktablar bo'lgan va yana madrasalarni ichida ham, qoshida ham maktablar bo'lgan. Bu xatsavot chiqaradigan. O'sha xatsavot chiqarib, ya'ni o'qish yozishni o'rgatgan, jumladan mana shu Baraxon madrasasining yonida ham maktab bo'lganligi shu manbalarda saqlanib qolgan. Hozir biz ko'rib o'tirgan ushbu hujralar avvallari qorixonalar bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda bu yerda hunarmandlar o'z ish faoliyatlarini olib bormoqdalar. Mana shu Toshkent islom institutini ochilishida ham so'zga chiqqanda o'sha paytdagi muftiy hazratlari Ziyoddin Boboxonov, ularning o'rinbosarlari Ismoil Maxtum Sottiyevlar ham so'zga chiqqanda shu narsani tilga olishgan ediki, hozirgi kun talabi ham shuki, kim dinni yaxshi bilaman desa, kim diniy sohada xizmat qilaman desa, albatta dunyoviy bilimlarni yaxshi egallashi zarur. Va bu narsa bizning yurtimizda qadimdan an'ana hisoblangan, hech qanaqa fanlar diniy, dunyoviy deb ajratilmagan, balki o'sha zarur bo'lgan fanlar sifatida hamma fanlar o'sha boshlang'ich diniy ma'lumot beradigan fanlar, ibodat uchun zarur bo'lgan fanlar bilan birgalikda hozirgi hayotimiz, dunyo uchun zarur bo'ladigan aniq fanlar, arifmetika bo'lsin, matematika, geografiya, tarix, falsafa, mantiq kabi fanlar ham, ya'ni ijtimoiy gumanitar fanlar ham o'qitilganligi mana bu ilm dargohlari qanchalik keng qamrovli bo'lganligini ko'rsatadi. Yana bir narsani aytishimiz mumkinki, agarda bir tarixiy jihatdan oladigan bo'lsak, 5 asrlik tarixiy inobatga oladigan bo'lsak, o'sha 5-chi asrni 2-chi yarimlariga kelib ochilgan Baraxon madrasasi faoliyati Sovet davri o'sha 1930-yillarga kelib faoliyatini to'xtatgan bo'lsa, 56-yil bu faoliyatni yana qayta tiklashi taxminan o'rtada 20-25 yil faoliyat olib bormaganligi tarixda albatta bu katta yil hisoblanmaydi. Mana shu bugungi kunda bir Toshkent shahrining turistik salohiyatini oshiradigan asosiy markaz sifatida shakllangan bo'lsa, bu ish 2007-yili o'sha amalga oshirilgan. Juda ko'plab o'sha tashkilotlar buni yonida bugungi kunda endi O'zbekistondagi Islom sivilizatsiya markazi qurib, bundan tashqari faoliyat ko'rsatib boshlamoqda. Bu ham o'sha majmuaning yana ham kengayishiga va turizm salohiyatini oshirishda muhim o'rin tutadi. Albatta 1974 yil bu institutga oliy madrasaga Imom Buxoriy nomi beriladi. Bu nom o'sha hammamiz uchun ma'lum va mashhur bo'lgan bizning yurtdoshimiz, buyuk muhaddis Imom Buxoriy nomini yana bir
saklab kalış maksatı da kılınadı. Lekin bu ikinci taraftan aynen Barakhon madrasasını salabatı, onu şu tarihteki oranı, Müslümanlar hayatıdaki oranını hiç kanaka kemaytırmaydı deyip açışımız mümkün. Ve hazırki künde ham bana songi yıllarda kılınatken obadanlaştırış, tamirlash işler neticesi de Barakhon madrasası ko'plab dünyanın türlü çekkelerden, uzumuz yurtumuzdan kelayotgan içki ve taşkı sayyohlarga, mana şu qiziquvchi ziyoratchilarga bir ziyorat obyekti sifatida ham xizmat qilmoqdaki, bunu xalqimiz, yoshlarimiz yaxshi bilish kerak. Oliy madrasa degani hozirgi kunda universitet darajasida deb aytishimiz mumkinki, o'sha o'z vaqtida ayniqsa 15-16 asrlarda tashkil etilgan yurtimizdagi madrasalar, oliy madrasalar bu tam ma'nodagi universitet vazifasini bajargani. U yerda nafaqat dini bilimler, balki dünyavi bilimler ham o'rganilib, keyinchalik mashhur olimlar, mutafakkirlar, allomalar, hattoki yozuvchi shoirlar ham mana shunday madrasalarda tahsil olib yetishib chiqqanligi bu bizni xalqimizni, yurtimizni merosi, ma'naviy boyligi hisoblanadi. Endi bu ta'lim o'chog'i shu Barakhon tomonidan shuni ham bir aliga ilm ma'rifat tarqatadigan bir maskan sifatida qurib bitkazilib, kerak keyingi avlodlar ham, misol Qanoat shoh ham shu maqsadda buni yana ham o'sha aliga faoliyatini tiklashga harakat qilgan. Mana keyingi yillarda ham mana shu Barakhon madrasasi asosida o'sha oliy diniy ta'lim tizimi vujudga kelgan. Bundan ko'rinadiki bu dargohni o'sha qurdirgan shaxslar juda bir büyük maqsadlarda qurdirganda, ehtimol bu bugungi kunda ham uning o'sha ta'lim sifatidagi faoliyatini tiklash evaziga madrasani umrini o'sha keyingi avlodlarga saqlanib qolish uchun yana ham uzaytirish imkoni bo'lishi mumkin. Va mana shu madrasa negizida shakllangan Toshkent Islom institutining 50 yilligi misol bu yil to'ldi. 1971 yil tashkil etilgan bo'lsa, demak, umuman olganda bu madrasa mana shu qurilgandan buyon Toshkent shahrining bir ko'rki bo'lish bilan birga ma'rifat ziyosi sifatida ham xalqimizga turli ilmlarda ta'lim beradigan bir maskan vazifasini o'tib kelyapti. 20. asrning 50-yinchi yillarida Barakhon madrasasi O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy nazorati ixtiyoriga berildi. Ziyoviddinxon ibn Ishon Boboxon boshchiligida qayta ta'mirlandi. 1956 yil diniy idora madrasa binosiga ko'chib o'tdi. Binodan 2006 yilning oxirigacha O'zbekiston musulmonlari idorasi qarorgohi sifatida foydalanildi. Gerçi 16. asırda kurulgan bolsa da o'z nomi ile mashhur bo'lib kelayotgan ushbu madrasaga bugün sayohatnoma ko'rsatuvimiz orqali sizlarga to'liq ma'lumot berishga harakat qildik. Bizni dasturlarimizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.